Narxini boshida aytaman, akalar, bitta layk bosib qo'ysizlar. Mana shunaqa apparatlarni o'tkazib olmaslik uchun подписка tugmasini ham bosib qo'yinglar. Sizlar uchun 60 ming yurgan mana bunaqa maxluq apparat topib kelib qo'yganman. Ko'rishinglar mumkin. Holatlari o'ta ideal holatda. Kraskalari top toza, полный бронеплёнка lar qilingan. Oyog'ida yangi ballonlar, круговой тонировка lariga hali 11 oy bor. Saloniga kiramiz. Salonlari ham аккуратный, обдув, обогрев, massajlarigacha bor, head-up displeylar ko'rishinglar mumkin. Pnevmalarigacha mana bunaqa хрустальный orqa salonlari. Mashinani texnik hech qanaqa ishi yo'q. Xohlagan joylarga olib borasizlar, kraskalarni ham, пробег larni ham bemalol tekshirtirib olaverasizlar. Orqa salonlari, доводчик lari. Mashinani aytib o'tganimdek, olasizlar, maza qilib haydaysizlar. 2020-yil, bundan full yo'q, akalar. Orqa ballonlari полный qaylinadi. Bu mashinamizni naqdga ham, nasiyaga ham baraka qilishinglar mumkin. 2020-yil, 60 ming yurgan qirqayimizni 80 900 dollar deb belgiladi. Qiziqqanlar pastdagi nomerlarga murojaat qilib, aloqaga chiqaverasizlar. Joninglar sog' bo'lsin.